Assalomu alaykum hammaga. Bugun 29-aprel 2020-yil. Online Denov mashina bozorini narxlarini boshlaymiz ko'rsatishni. Bu oq Cobalt 3-pozitsiya oq rangda Termiz shahar mashinasi 2019-yil ishlab chiqarilgan 27 ming kilometr probeg yurgan ekan. Kraskasi toza, narxi 11 ming dollar deyilyapti, yana kelishtirib beradi. Mejigar pulti bor, antiradari bor. 4 ta balon yangi qo'yilgan. Murojaat uchun telefon 94lik 205 55 54 raqamiga bog'lanasizlar. Escort bu mashinaning oti 28 million deyilyapti. Kraskasi toza ekan. Metan o'rnatilgan. Qum qo'rg'ondi mashinasi bu. Nomeri 99lik 014 28 31. Telefon qilasizlar. Qora Matiz Termizdi mashinasi 2013-yil ishlab chiqarilgan 93 ming kilometr probeg bo'lgan ekan 43 million deyilyapti. Ya'ni kelishtirib beradi. Mashin holati yangi. Nomeri 99lik 541 74 26. Jiguli VAZ 2106 Boysundi mashinasi ekan. Yili 1988-yil. 14 million deyilyapti narxi. Ya'ni kelishtirib beradi. Telefon nomeri 99lik 032 88 97. Nexia 1 yili 2002-yil 32 ming kilometr probeg bo'lgan ekan. Narxi 36 million deyilyapti, ya'ni kelishtiradi. Denovda mashinasi. Telefon nomeri 90lik 375 78 78. Nexia 1 1998-yil ishlab chiqarilgan 300 ming kilometr yurgan ekan 38 million deyilyapti, ya'ni kelishtirib beradi. Denovda mashinasi. Metani bor. Telefon nomeri 90lik 266 61 16. Aloqaga chiqasizlar. Nexia 3 yili 2019-yil 2000 kilometr yurgan ekan. Holati yangi, kraskasi yo'q. Hammasi toza.
Narxi 9000 dollar deyilyapti. Yana kelishtirib beradi, savdolashsa bo'ladi. Telefon nomeri 99'lik 411 02 32. Nexia 1 yili 2000 yil 400 ming kilometr probeg bo'lgan ekan. Narxi 4700 dollar deyilyapti. Endi savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Shunchaki aytilish narxi. Buni Denolik mashin, bu Denodi mashinasi bu. Telefon nomeri 91'lik 908 77 12. Nexia 2 yili 2014 yil 214 ming kilometr probeg yurgan ekan. Narxi 55 million deyilyapti, yani savdolashsa bo'ladi, kelishtirib beradi. Telefon raqami 97'lik 551 75 99. Nexia 2 rangi mokra asfalt, срочно sotiladi yoki barter qilsa ham bo'ladi, variant bor. Yili 2015 yil. $60 million deyilyapti. Yana savdolashsa bo'ladi, kelishtirib beradi. Telefon raqami 514 14 31. Denodi mashinasi bu ham. Nexia 3 yili 2019 yil 19500 km probeg yurgan, 9600 dollar deyilyapti narx. Yana kelishtirib beradi. Telefon nomeri 97'lik 352 59 88. Nomerga bog'lanasizlar.